Tezkor xabar. Yana Andijon davlat universitetidagi homilador bo'lgan talaba qiz 4-chi qavatdan tushib ketdi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, shu video ostidagi like tugmachasini bosishni unutmang. Aytishlaricha, bir homilador ayol Andijon davlat universitetining tarix binosining 4-chi qavatdan tushib ketgan. Ayolni tez tibbiy yordam bo'limiga olib ketishgan. Hozirgina ahvol haqida ma'lumot yo'q. Bizga kelgan ma'lumotlarga ko'ra, bu binoda qurilish ishlari ketayotgan bo'lgan. Tegishli tashkilotlar masalaga oydinlik kiritishlarini so'rab qolamiz, bu qanday ro'y berganligini.